3 nafar voyaga yetmagan farzandlariga tanziq o'tkazib, orqamda Tanzila Norbayeva turibdilar. Tanzila Norbayeva tomonidan yuborilgan xatni YouTube'da ham ko'rsatishim mumkin. Qazilgan qarorlar bekor bo'lib ketdi. Noqonuniy ko'rib chiqilgan turli qing'ir yo'llar bilan adolatsiz korrupsion holatlar mavjud. Tanishi bo'lsa, hamma qarorlar o'zgarib ketaveradimi? Sud ushbu holatlarga ahamiyat ham bermayapti, e'tibor ham bermayapti. Xatga dodimizni aytishimiz kerak. Assalomu alaykum. Men Rivekaka advokatlik byurosi advokati Xurshid Abdurahmonova bo'laman. Mani advokatlik byuroyimga murojaat qilgan Karimov Abdurahmon Abdurauvich tomonidan olib bormoqdaman. Hozirgi holatda ish yuzasidan 2 yil davomida davom etib kelayotgan holat hisoblanadi bu. Mazkur holatlar bo'yicha bizni da'vogarimiz Karimova Iroda tomonidan birinchi instansiyaga murojaat qilingan, ya'niki bu fuqarolik ishlari bo'yicha da'vogar Karimova Iroda Shayxontohur tumani fuqarolik ishlari bo'yicha birinchi instansiyaga murojaat qilib, 2 nafar farzandini turmush o'rtog'ida qolganligi, 2019-yildan beri birgalikda yashamayotganligini, bolalarni yashash joyini belgilash to'g'risida qaror chiqarib berishini so'rab murojaat qilgan. Murojaati o'rganib chiqilishi davomida meni himoyam ostidagi bo'lgan Karimov Abdurahmon tomonidan qarshi ariza berilib, qarshi arizasida mazkur holatlar bo'yicha 2 nafar voyaga yetmagan farzandlar o'z onasi bilan yashashga imkoniyat yo'qligini, ya'niki shart-sharoiti yetarli emasligini, onaning axloqiy va xulqiy xarakterlari yaxshi emasligini, doimiy ravishda 3 nafar voyaga yetmagan farzandlariga tazyiq o'tkazib, har xil nojo'ya xatti-harakatlar sodir etib kelayotganligini ma'lum qilgan bo'lsa-da, birinchi instansiya tomonidan ushbu holatlar, ya'ni sudya Saidmuratov tomonidan ushbu holatlar inobatga olinmasdan bir taraflama, ya'ni da'vogar Karimova Irodani da'vosi qanoatlantirilgan. Keyingi holatda mazkur sudni qaroridan norozi bo'lib, himoyam ostidagi shaxs Karimov Abdurahmon tomonidan birinchi instansiya qarorini qaytadan ko'rib chiqishi so'ralgan. Qaytadan ko'rib chiqish natijasida birinchi instansiya qarorini asosli o'zgarsiz qoldirishgan. Lekin himoyam ostidagi shaxs tomonidan keltirilgan vajlar hamda taqdim qilingan ish hujjatlari o'rganib chiqilmay inobatga olinmagan. Mazkur holatlar bo'yicha norozi bo'lib Karimov Abdurahmonni onalari tomonidan YouTube'ga bir necha marotaba murojaat qilingan. YouTube'ga murojaatda hurmatli prezidentimiz Shavkat aka Mirziyoyevga murojaat qilingan hamda Shavkat aka hozirgi kundagi qarorlarni o'zgartirish, farmoyishlar qabul qilish to'g'risidagi qonunlar talabi bo'yicha yuqori mansabdor shaxslar ishlamayotganligini hamda yurtboshimiz tomonidan adolat talab qilinayotgan bo'lsa-da bir taraflama, ya'ni korrupsion aralashuvi natijasida rahbariyatlar o'rganmayotganligini aytib o'tganlar. Mazkur holatlarni o'rganishi natijasida ijtimoiy tarmoqlardagi murojaatlar o'rganib chiqilib, keyinchalik Oliy sud tomonidan birinchi instansiya Shayxontohur tumanlar aro fuqarolik sudi hamda Toshkent shahar fuqarolik ishlari bo'yicha ajrimlari bekor qilinib, O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Senati raisi Tanzila Norbayevaga bizni da'vogarimiz, ya'niki Karim va Iroda tomonidan shikoyat ariza bilan murojaat qilingan. Tanzila Norbayeva shikoyat arizasini o'rganishni so'rab, O'zbekiston Respublikasi Oliy sudini raisi o'rinbosari To'raxo'jayev Xalilullohga oddiy ma'lumotnoma yuborgan. Ushbu ma'lumotnomaga asosan O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisining o'rinbosari To'raxo'jayev Xalilulloh Sabirjanovich protest kiritib, protestni, ya'ni kassatsiya tartibidagi ishni qaytadan ko'rib chiqish uchun Oliy sud kassatsiya instansiyasiga yuborgan. Hozirgi kunda kassatsiya To'raxo'jayevning protestiga asosan kassatsiya instansiyasi ko'rib borilmoqda. Biz hozir ushbu Oliy sudda ko'rilayotgan kassatsiya instansiyasidan norozimiz, sababi shikoyat ariza Tanzila Norbayevaga berilgan. Bu yerda Tanzila Norbayeva oddiy holat bo'yicha ma'lumotnoma, ya'niki bu narsani men YouTube'da ham ko'rsatishim mumkin. Bu yerda shu ma'lumotnomada To'raxo'jayevga yuborilayotgan ma'lumotnomada ariza bilan Karim va Iroda Bahodir qizi murojaat qilganligini hamda 2012-yilda tug'ilgan Abdul Ibrohim Abdurahmon o'g'li hamda Abdumalik Abdurahmonovichlarni o'z tarbiyasida qoldirish uchun Oliy sudda
turli qing'ir yo'llar bilan adolatsiz qaror chiqarishga erishganligini ma'lum qilgan. Hamda bu xatda ushbu qing'ir yo'llar bilan qaror chiqarilganligiga erishganligini ma'lum qilgan. Shu ma'lum qilgan holati yuzasidan Oliy sud tomonidan har tomonlama o'rganib chiqilishini, qonuniy qaror qabul qilinishini ta'minlab berishini so'ragan. Hamda ushbu to'g'risida axborot berilishi so'ralgan. Axborot berilishi so'ralgan bo'lsa-da, To'raxo'jayev tomonidan qayta ko'rib chiqish uchun protez kiritilgan. Lekin protez kiritish natijasida protezni To'raxo'jayev tomonidan kiritilgan ishni kassatsiya tartibida takroran ko'rish to'g'risidagi protezni ushbu protez bekor bo'lishiga ikki holat sabab bo'lganligini aytilgan, ya'niki boladagi onaga nisbatan emas, otasi va atrofdagilariga nisbatan ta'siri shakllanganlik holati o'rganilmaganligini aytib o'tgan. Aslida apellyatsiya instansiyasi Shayxontohur tumanlar aro sudida ko'rib chiqilgan holatda psixolog nazoratida bola suhbatdan o'tkazilgan hamda bola doimiy ravishda onasi tomonidan ruhiy hamda tazyiq o'tkazib kelinganlik holatlari aytib o'tilgan. Shuningdek, bolada onasi bilan birgalikda yashagan vaqtida qo'rquv natijasida duduqlanish holatlari kuzatilganligini ham aniqlangan. Hamda onani xulqiy ahvoli yomonligi aniqlangan barcha faktik hujjatlar mavjudligi ham keltirilgan. Lekin Oliy sud tomonidan To'raxo'jayevni protezni bekor qilishida ushbu hujjatlarga umuman ahamiyat berilmay qoldirib ketilgan. Oliy sudi raisining o'rinbosari Xalilullo To'raxo'jayev tomonidan kiritilgan protezga asosan Oliy sud tomonidan ko'rilgan kassatsiya shikoyatida 9 sentyabr 21 yilda ko'rilgan. Ushbu 9 sentyabr 21 yilda advokat, ya'ni Karim va Irodani advokati Bo'riyeva Shahlo ishtirok etganligi ko'rsatilgan. Aslida Bo'riyeva Shahlo Tamovna, ya'ni Bo'riyeva Shahlo Advocation advokatlik byurosi advokatini faoliyati 2021 yil 10-avgustda Nurafshon shahar ma'muriy sudi tomonidan bir oy muddatga, ya'ni 10-sentyabr kunga qadarlik faoliyati to'xtatilgan. Faoliyati to'xtatilganligini advokat bila turib, ushbu qarordan xabari bo'la turib sudda ishtirok etgan. Bu ham noqonuniy harakat hisoblanadi deb hisoblayman. Lekin Oliy sud tomonidan mazkur ishni ko'rish davomida advokatni ishtiroki qayd etilgan. Men hisoblashimcha, Bo'riyeva advokat ishtirok etgan ajrim, demak, bekor bo'lishiga asos bo'ladi deb hisoblayman hamda noqonuniy ko'rib chiqilgan deb hisoblayman. Sababi uni vakolati tugatilgan holatda sudda ishtirok etayotganligi. Hurmatli prezidentimiz, hurmatli Oliy sud raisi, sizdan ushbu murojaatimizni o'rganib chiqishda avvalambor protez kiritilishiga asos bo'lgan holatlarni Tanzila Norbayeva tomonidan yuborilgan xatni to'liq matnini o'rganib chiqishingizni hamda prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan ham 2019 yil 22 apreldagi O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori 4296 qaror bilan bola huquqlarini kafolatlarini yanada kuchaytirishga oid qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida o'zgartirish kiritildi hamda ushbu qonunga o'zgartirishda bolaning huquqlarini qo'shimcha kafolatlarini belgilash munosabati bilan O'zbekiston Respublikasini aynan Oila kodeksini 68 hamda 96 moddalariga o'zgartirish kiritildi. Ya'niki, bolani yoshidan qat'iy nazar, bolalar kim bilan yashashni o'zlari tanlashlari, ya'ni bolalarning manfaatidan kelib chiqib, kelgusidagi hayotlarini ota yoki ona bilan yashash imkoniyatlari borligi to'g'risida qonun qabul qilindi. Mazkur qonunga asosan bola ota yoki ona bilan yashashga imkoniyati borligini tanlash imkoni bor. Hozirgi bizni sud jarayonlarimizda, ya'niki birinchi hamda apellyatsiya instansiyalarida bolani manfaatidan emas, balki onani, ya'ni bir taraflama ish ko'rilib, qaror qabul qilinmoqda. Bolalar, mana birinchi instansiyamizda bolamiz rus tilini bilmaydi, lekin
keyin ekspertiza xulosasi rus tilida, ya'niki psixolog bola bilan rus tilida suhbat o'tkazyapti. Bu yerda ham shubha hamda korrupsion holatlar mavjudligi bizda juda ham katta shubha uyg'otmoqda. Keyinchalik ushbu ekspertiza xulosalaridan biz norozi bo'lganligimizdan keyin o'zbek tilida psixolog bilan bola o'rtasida suhbat o'tkazilgan. Ushbu suhbat jarayonida bola onasi tomonidan doim tazyiq o'tkazilganligini, urib kelinganligini, haqoratli so'zlarni eshitganligini ma'lum qilib, otasi bilan qolishini, ya'niki otasi bilan birgalikda yashasa, u tinch yashashi mumkinligini aytib o'tgan. Hamda onasini hech qachon birgalikda yashamaganligini, hamda onasidan mehr ko'rmaganligini ham aytib o'tgan. Bu holatlar barchasi ish hujjatlarida mavjud, lekin sud ushbu holatlarga ahamiyat ham bermayapti, e'tibor ham bermayapti. Bundan tashqari, Karimova tomonidan Tanzila Norbayevaga yozilgan shikoyat arizasida ushbu holatlar korrupsion aralashuvlari natijasida bo'layotganligini hamda korrupsion holatlar aniqlangan taqdirda jazo qo'llanilishi ko'rsatilgan. Lekin Tanzila Norbayeva ushbu holatni to'liq o'rganib chiqmagan holda Oliy sudning qarorlarini bekor qilishda amaliy yordam berishini so'rab, Oliy sud raisining o'rinbosari To'raxo'jayevga ma'lumot yuborgan. Ushbu ma'lumotnomasiga asosan Oliy sud raisining o'rinbosari To'raxo'jayev tomonidan protest kiritilib, avvalgi kassatsiya Oliy sud tomonidan ko'rilgan kassatsiya instansiyasi bekor qilinib, ajrim yuborilgan. Hozirgi kunda ushbu protestga asosan Oliy sud tomonidan ish o'rganib chiqilmoqda. Fuqarolik ishlari bo'yicha Shayxontohur tumanlararo sudiga Karim va Iroda tomonidan murojaat etilib, Olmazor tumani Abdujalil ota bog' ko'chasi 12-uyga kiritish to'g'risida murojaat qilgan. Ushbu murojaatida bir nafar farzandi bilan, ya'ni 2018-yilda tug'ilgan farzandi bilan uyga kiritib qo'yish so'ralgan. Ushbu da'vosi qanoatlantirilgan, ammo ijrosi bo'yicha Karim va Iroda murojaat qilmagan. Agar Karim va Irodaning maqsadi o'zini manfaatidan emas, balki farzandlarining manfaati yuzasidan murojaat qilgan bo'lganda edi. May oyida chiqarilgan qaror yuzasidan ijroga murojaat qilib, o'z farzandlari bilan birga bo'lishni so'ragan bo'lardi. Lekin buni maqsadi mulk bo'lganligi sababli bu turmush o'rtog'i, ya'ni hozirgi kundagi sobiq turmush o'rtog'i Karimov Abdurahmonga qandaydir qasd yoki qandaydir o'zini ko'rsatish yoki qandaydir o'zini kuchliligini isbotlash bilmadik. Shu munosabat bilan Shayxontohur tumanidan chiqqan uyga kiritish to'g'risida qaror qonuniy kuchida bo'lsa-da, u qaytadan yana Karimovlar oilasini sarsongarchilikka jalb qilish uchun Zangiota tumani fuqarolik ishlari bo'yicha sudiga murojaat qilib, Zangiotada joylashgan xonadonga kiritib qo'yishni so'ragan. Mazkur holatda birinchi instansiyani sudi yoki ikkinchi instansiyani sudi qonuniy kuchida bo'lishi kerakligi ko'rsatilgan. Lekin Karim va Irodani ikki sudga bir xil da'vo kiritishi noqonuniy hisoblanadi deb bilamiz. Hozirgi kunda Karimovaning maqsadi farzandlari bilan birgalikda yashash emas, balki sarsongarchilik chilikka sudni ham ovora qilish, Karimovlar oilasini ovora qilish maqsadida o'z manfaati yo'lida har xil ishlar olib bormoqda deb hisoblaymiz. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat aka Mirziyoyev, siz tomoningizdan olib borilayotgan islohotlar barchasi yoshlar hamda bolalarni hamda har bir fuqarolarni huquq va manfaatlarini himoya qilish deb hisoblaymiz. Mazkur holatda bolalarning manfaati konstitutsiyada ham, oila kodi sida ham, har bitta konvensiyalarda ham belgilab o'tilgan. Qonunlar va qonun osti hujjatlariga asosan bolaning manfaatlaridan kelib chiqib, alohida yashayotgan otadan qaysi biri bilan yashashi mumkinligi ko'rsatilgan. Sizdan ushbu Oliy sud tomonidan ko'rib chiqilayotgan hamda mansabdor shaxslarni noqonuniy aralashuvlariga chek qo'yishingizni hamda Oliy sud tomonidan ko'rib chiqilayotgan qonuniy hujjatlarga alohida e'tibor berishlar hamda o'z nazoratingizga olgan holda bolani manfaatlarini inobatga olingan holda sud qarorlari adolatli chiqishini nazorat qilib berishingizni iltimos qilib so'raymiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezidentimiz Shavkat Miromonovich. Men sizga murojaatim quyidagicha. O'g'lim Karimov Abdurahmon 2011 yili Utkurova i
qaro bilan turmush qurdi. Turmush qurgan davrida kelinim talaba edi. Turmush qurgan davrida 2011 yili Abdulloh Ibrohim, 2015 yili Abdumalik dunyoga keldi. Nabiralarim dunyoga kelganda u 2015 yili institutni bitirdi. Tug'ilgandan hozirgi paytgacha o'g'lim bilan o'zim o'qiyib, o'qtirib qaraymiz. Talaba bo'lganligi sababli 8 da ketib 5:30 da kelardi. O'qishni tugatgandan keyin bolalarga qarashni ham xohlamadi. Ularni turtib, tazyiq o'tkazib, bolalarni turtkiladi. Shundan keyin nima xohlaysan deb so'rasak, u ishlayman, men bolalarni tarbiyalash uchun o'qiganim yo'q deb talab qildi ishlashni. Keyin men kreditlar olib, o'g'limni maslahatlashib, bunga kosmetologiya ochib berishga qaror qildik. Kosmetologiyada ishladi. U kosmetologiyada ishlab o'zini juda ham ko'rsatdi. Har xil mashinalarda kelib, o'tdi meni uyaltirib, o'g'lim keyin yo'q, ishlamay qo'ya qolsin, bolalarga qaray qolsin dedi. Keyin uyda o'tirib, undan batar avjiga olib ketdi. Telefondan bo'shamay, bolalarni qiynab, uyga qamab, kelsam bolalar asabiylashgan, duduqlashgan, qo'rquv, o'tbetlar ko'karib qolardi. Nima qildi desam, yiqilib tushdim derdi. Xullas, men o'qishga olib ketganimda, pochim uchkaliga olib borardim bolalarni, maktabga boryardi. Shunda kelganimizda, shunda yechinib chiqishimga ulgurmasdim. Bola yig'lab baqirardi. Men jinn emasman deb. Sen jinnisan, jinnisan deb miyasiga qo'yardi. U bola shunaqa shokda ediki, men jinn emasman, meni jinn deyapti deb. Nimaga unaqa jinn deysan bolani? O'zingni bolangga o'zing dushmanmisan? Munaqa bolani qo'rqmagin, bolaga zor bo'lasan deb men bunga bir necha marta aytganman. Lekin menga quloq solmasdan, men ketganimdan keyin battar bolalarga tazyiq o'tkazardi. Bolalar kundan-kun so'lib borishib, juda ham ahvollari ozib, kasal bo'lib, banisiga tez-tez tushib, juda ham ahvollari qiyin bo'ldi. Bundan keyin bu kelinni qilg'ilari chiqib ketdi. Har xil telefonlarda har xil yigitlar bilan gaplashib, shunaqa ishlar chiqib ketdi. Bu holatni kuzatganimizda, o'g'lim ketidan kuzatganda, bolalarni ustidan qamab, bekitib, begona erkaklar bilan yurganini o'g'lim ushlab oldi. Buni hammasini isbotlab, oborib RUVDlarga oborib, hammasini aniqladik. Hammasini uydagilari ham, o'zi ham bo'yniga olishdi. Shundan keyin uyiga ketib qoldi. Ikki qat edi bunda, uchinchi bolasiga. Ozgina vaqtdan keyin, bir oydan keyin bog'chadan nabiramni o'g'irlab ketdi. O'g'irlab ketgandan keyin uyiga bordik, kechirdik homilador bo'lgani uchun. 2018 yili sentyabr oyida tug'di uchinchi nabiram. Keyin bu holat yana davom etaverdi. Bolalarga qiynab, yana ko'chaga chiqib ketib, bolalarni tashab, chaqaloq bolani katta nabiramga tashab, eshikni ustidan qulab, qo'rqitib, etmagin deb tashab chiqib ketaverdi. Buni biz bilib qo'yganimizdan keyin 2019 yili hamma holatni o'ziga asoslab berganimizdan keyin 3-chi nabiramni olib, 2-ta nabirani tashab uydan chiqib ketdi. Hattoki bizani uyda yashagan paytida chaqaloqni kasal bo'lganda bolnitsaga yotib, kechpayt medsestralar bilan gaplashib, pulini berib, bizga kelib ketgan bizdan keyin banisadan chiqib ketib, ertalab kirib kelib, biz bilmas ekanmiz, shunaqa qilgan ekan. Bu holatni asoslash uchun guvohlarimiz ham bor. Shu ketgandan beri bolalarimni, nabiralarimni, hattoki tug'ilgan kuni yoki ahvoli yoki hattoki telefon orqali ham so'ragani ham yo'q. Nabiralarim shu darajada qo'rqishadiki, hattoki ko'chaga chiqib ham o'ynasha olmaydi. Ko'chaga chiqib o'ynagin desam, yo'q, anu otini anu deyshadi, anu kelib olib ketib qoladi bizani, mashinaga bosib deb ko'chaga chiqib ham o'ynashmaydi. O'zgartirdik maktabini. Boshqa maktabga borganda o'tdi otini Abdulloh Ibrohim o'zi ismi, otini Ibrohim deb aytibdi. Nimaga unaqa deding desam, agar Abdulloh Ibrohim desam, kelib anu olib ketib qolishi mumkin. Abdullohlar ko'p bitdi dedi. Shundan keyin bola juda ham qo'rquvdi. Hattoki ko'chada yurganda ham, uyda o'tirganda ham juda ham xavotirdi. Sutla bo'lganda qo'rqib turadi bir-biridan. Uzoq qolib ketsak, nimaga qolib ketdi? Akam, nimaga ukam qolib ketdi deb bir-biridan xavotirdi. Shuncha sutla o'tdi. Sudlarga chaqirishdi. Hattoki oliy sudga ham bolalarni taklif qilib chaqirishdi. O'tda ham ota bilan qolaman deysa ham, shunga ham qaramasdan men tushunmadim, nimaga bolalarni taqdiriga yoki xohishiga deb deyilgan narsa bizda umuman ahamiyatga ega emas bo'lib qolyapti. Farzandlarimizni qanaqa qilib bu onaning qo'lida, bu axloqi buzuq onaning qo'lida tarbiya oladi? Qanaqa qilib bormayman desa, biz zo'rlab beramiz bularni. Bormayman deb yig'lab tursa, biz ko'kragidan qanaqa qilib yetaramiz? Hattoki sujarayonlarida bizga qarab qo'rqmasdan gapirib yuribdi. Orqamda Tanzila Narbayevna turibdilar, sud raisi turibdilar, oliy sud raisi. Qal masalaga ko'rsataman deb mol-mulk talashib yuribdi. Qanaqa holat bu, biz tushunolmay qoldik. Nimaga yana
qayta-qayta ko'riladi bu bolalarni ruhiyati, bizani ruhiyatimizni. Agar bizga bir narsa bo'lib qolsa, farzandlarimizga bir narsa bo'lib qolsa, kim javob beradi bu holatlarga? Qachongacha davom etadi bu? Qachon oxiri bo'ladi? Men shuni olmayman buni. Qachon tinch holatga kelamiz? Uni tanishlari bo'lsa, albatta u tomonda huquq bo'ladimi? Hamma chiqazilgan qarorlar bekor bo'ladimi? Hamma oxirgi marta chiqazilgan qarorlar bekor bo'lib ketdi. Orqamda Tanzila Narbayevna sud raisi turibdi deb ochiqchasiga tahlil qilib aytibdi bizga. Bu qanaqa holat biz tushuna olmaymiz. Hech narsadan qo'rqmasdan yana shu holatlar bilmayman nima bo'yapti o'zi O'zbekistonda nima tanishi bo'lsa hamma qarorlar o'zgarib ketaveradimi? Bolalarni xohishi qatta qoldi. Bolalar sudda ochiqchasiga aytibdi, bormayman deb. Hattoki men oxirgi sudda ko'tana beramanmi, obordim, ko'rsin mayli onasini, balkim ichida sog'ingandir deb qo'lida kutib turdik. Chiqdi advokati bilan. Shunda kelib Abdulloh deb keluvdiki, yuziga qaragan yo'q. 9 yoshli navaram yuziga qaragan yo'q, sansirab, ol qo'lingni, ketmandan, qochmandan deb o'zidan itardi. Nima qilish kerak endi bolalarni? Ma shunchalik yo deganda ham bolalarni nima zo'rlab berishimiz kerakmi? Nimaga qayta-qayta sud bo'lib ko'rilaveradi? Qatki dodimizni etishimiz kerak. Sizdan shuni so'rayman. Bolalarimni xohishini inobatga olgan holda adolatli hukm qilishingizni so'rayman. Iltimos qilib qolaman.